Bilasizmi bu mahsulot haqida ma'lumot? Operatorsiz siz ham. Sizning vazifangiz telefon qilgan odamlarga to'liq ma'lumot berish kerak. Qachon sizga bog'lanishgani maqul? Soat nechida? Hozir keldim. Shamollashim yana jo'natib ketgan analizlar natijasi yo'q emas. Sizlar bo'lsa odamning sog'lig'i ustida shunchaki izlayapsiz xolos. Birinchi marta aloqaga chiqqanim yo'q. Bir hafta oldin ham chiqdim. Telefon qilmasa hech kim kerak emas. Rahmat. Islomjon aka nomerlarimi? Aha. Kim bilan gaplashdingiz? Hozir bitta bolangiz telefon qildi. Telefon qildimi bitta bolangizga? Ja boshim og'ritdi. A shuni bittada qilib bersanglar bo'lmaydimi odamlarning vaqtini olmasdan? Biz odamlarning vaqtini olmaymiz. Birinchi bilish kerak ma'lumotni. Xabar tura bu tekmaydi. Ha, o'rganib chiqdingizmi bizani ma'lumotni? Sizning haqingizda? Qanaqa o'rganib chiqdim bilan gaplashmagan bo'lsam. Hozir o'rganib chiqishadi, sizni ma'lumotlaringizni olishadi, keyin telefon qilishadi. O'rganib chiqishimiz kerak deyapsiz. Hozir o'rganib chiqdingizmi desam yo'q deyapsiz. Alo, assalomu alaykum. Salomlashish markazi. Ismim Umidjon eshitaman. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Assalomu alaykum, salomatsiz? Rahmat. Mana bu shamollashga qarshi mahsulotlar bor ekan-ku. Shamollashga qarshi? Aha, buyraklarning shamollashiga qarshi. Eshitaman. Qancha turadi, nisbi turadi? O'zingizga so'rayapsizmi? Ha, o'zimga shamollashlarzgina bor edi. Ismingizni bilsam bo'ladimi? Islom. Aha, Islom aka. Nechinchi yil tug'ilgansiz? 91. Birinchi yil. Biz haqimizdagi ma'lumotlarni qaysi ijtimoiy tarmoqdan olgandingiz? Instagramdan ko'rdim-da hozir. Tushunmadim. Qaysi viloyatdan murojaat qilyapsiz sizga? Toshkent viloyatidan emas. Toshkent viloyatidan, shahardan emas, to'g'rimi? Yo'q, Toshkent viloyati, Toshkentdan viloyatdan emas, Toshkent shahar. Shahardan, tushunarli. Islom aka, men siz ma'lumotlaringizni olib qolib, mutaxassisimizdan qabuliga kiritib qo'ydim. Navbatingiz kelishi bilan o'zingizga bugun 22:00 gacha aloqaga chiqishadi va batafsil ma'lumotlarni berib o'tishadi. Sizni ichki holatingizni o'rganib chiqib, kurs lechenerligini berishadi. Kurs domiylikka qarab, qancha mahsulot iste'mol qilishingizga qarab, narxlar bilan tanishtirib o'tishadi. Butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatimiz mavjud. Narxlar bilan ham mutaxassislarni tanishtirib o'tishadi. Shuni o'zingiz tushuntirib bering, chunki men hozir telefon qilib o'tgan sipir ham qildim, rosa kutdim, hozir ham telefon qilmay yana telefon qiladi deyapsiz. Ishimizni tezroq bitirib beringlar, baraka topib. Demak, siz bizga oldindan bog'langansiz, shunaqami? Men shunga bilmay, esimda yo'q. Shu shamollashga qarshi telefon qildim-da, bir hafta oldin nima qildi, keyin esimdan chiqib qoldi otim. Esimdan chiqdi, hozir yana qolmas. Sizmi deysiz, siz emasmisiz, men bilmayman. O'shani tez-tez ish hal qilib bersanglar bo'lmaydimi? Hozir bir daqiqa kutib turing, iltimos. Sizga qaysi raqamingizdan aloqaga chiqqan edingiz? Mana shu, mana shu ko'rinyaptimi sizga? Mana shu raqamim. Ko'rinyapti, lekin bu raqamingizda biz ma'lumotlarga chiqmadi. Ana, baraka toping. Demak, sizlarda, demak, sizlar saqlab qo'ymagansizlar. Bir hafta men bekorga vaqtimni ketkazib kutib o'tirganman, to'g'rimi? Bizani bazamizdan bu raqamingizda hech qanaqa ma'lumot kelib chiqmasdi. Demak, bo'lmasa hozir sizga yarim soat, bir soat ichida mutaxassisimiz bog'lanishini ta'minlab beraman. O'tgan safar ham shunaqa dedi, yarim soat, bir soatda qo'ng'iroq qiladi dedi, kun davomida qo'ng'iroq qiladi dedi. Bir hafta o'tdi, ishim bitmadi. Bilasizmi bu mahsulot haqida ma'lumot? Operatorsizmi siz ham? Yo'q, menda mahsulot haqida qisqacha ma'lumotlar bordi. Ular mutaxassislarimiz sizni ichki holatingizni o'rganib chiqishadi, keyin kurs lechenerligini belgilab berishadi. Shunga qarab narxlar bilan tanishtirib o'tishadi, mahsulotni qanaqa xususiyatlari borligini batafsil mutaxassislarimizdan o'zligi tushuntirib berishadi. A siz nima qilib o'tiribsiz unda bu yerda? Nima qilaman vaqtimni ketkazib? Mani vazifam sizni ma'lumotlaringizni olib qolib, mutaxassis bilan biriktirib qo'yish hisoblanadi. Sizni vazifangiz telefon qilgan odamlarga to'liq ma'lumot berish kerak. Hozir mana ishli odammanda, hozir kirib ketaman. Telefon qilgandan keyin haliki menga hech kim telefonni ko'tara olmayman. Biz davlat ishida ishlaymiz. Qachon sizga bog'lanishgani maqul? Soat nechida? Hozir kerak menga. Mana hozir men telefonni qo'ymasdan men gaplashish xohlayman, chunki bir hafta vaqtim ketdi. Shamollashim yana jo'natib ketgan analizlarim natijasi yo'q emas. Sizlar bo'lsa odamning sog'lig'i ustida shunchaki izlayapsiz xolosmi? Bir soatdan keyin, ikki soatdan keyin telefon qiladi. Bunaqa emasda endi. Islom aka, men sizni raqamingizni bazamizdan tekshirdim. Bazamizdan raqamingizdan hech qanaqa ma'lumotlar kelib chiqmadi. Raqamingizni o'zi ham kelib chiqmadi. Sizga hozir birinchi marta aloqaga chiqyapsiz bu raqamingizdan. Birinchi marta aloqaga chiqqanim yo'q. Bir hafta oldin ham chiqdim. Siz hozir agar sizni tizimingizda ma'lumot yo'q ekan, aybmanda emasmi? Bo'ldi, men sizga hozir mutaxassis biriktirib beraman. 10 minut ichida sizga aloqaga chiqadilar.
hozir qabul bo'limiga qo'ng'iroq qildingiz. Men hozir mutaxassis bilan biriktirib berdim. Hozir men sizlar bilan 4 yarim daqiqadan beri gaplashaman. Bitta ishimni hal qilganingiz yo'q. Telefon qilmasa hech kim kerak emas. Rahmat. Alo. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sonjon aka nomerlarimi? Aha. Qo'ng'iroq qildim, javobchi qoldiribsiz. Ya bo'ldi, kerak emas, men gaplashdim bolangiz bilan. Rahmat. Kim bilan gaplashdingiz? Hozir bitta bolangiz telefon qildi. Telefon qildim, bitta bolangizga. Ja boshim og'ritdi. Bitta normalni nima qilib bera olmadi-da, konsultatsiya bera olmadi. O'shaning uchun asablar chiqib ketdi. Men qo'ng'iroq qilaman, siz konsultantman shu. Operator qo'ng'iroq qilgan, ma'lumot olgan sifatingizda u bizga tasha berishadi va biz sizga bog'lanib, kasalligingizni o'rganib chiqamiz. A shuni bitta daqiqa bersanglar bo'lmaydimi odamlarni vaqtini olmasdan? Biz odamlarni vaqtini olmayapmizmi? Birinchi bilish kerak ma'lumotda. Keyin mutaxassisga beriladi sizni nomeringiz. Keyin mutaxassis bilan o'rganib chiqadi kasalligingizni. Xabar tarab o'tib ketmaydi-ku. O'rganib chiqdingizmi bizani ma'lumotni? Biz haqimizda? Qanaqa o'rganib chiqamiz bilan gaplashmagan bo'lsa, hurmatli mijoz. Tushunarli, yaxshi. Hozir o'rganib chiqishadi, sizni ma'lumotlaringizni olishadi, keyin telefon qilishadi dedi. O'rganib chiqishimiz kerak dedi siz. Hozir o'rganib chiqdingizmi desam yo'q deb. Sizga ma'lumotingiz, ism sharifingiz, turar joyingiz, yoshingiz va nomeringiz sizga beriladi va shu orqali sizga qo'ng'iroq qilib gaplashiladi. Hurmatli. Tushunarli. Nech pul turadi? Faqat narxiga qiziq qolmasmi bu muammolar bormi bu yuraklarda? Shamollash bordi. Preparat bilan to'xtalib qolmaysiz aka, xudo xohlasa, ya'ni o'rganib chiqib, ya'ni o'sha tashxis bersangiz qiziq bo'lardi o'zingizlaringizda. Qo'shimcha antibiotik kerak bo'lsa yozib ham berardi. Ya'ni qo'shimcha tavsiyalar ham beriladi. Bizda faqat preparat bilan to'xtalib qolmaymiz, ya'ni uy sharoitida qilinadigan muolajalar bor. Shularni kursda o'rgatib o'tamiz, ya'ni o'sha ish jarayonida. Masalan, bir oylik ichirgan bo'lsangiz, kurs ichida tavsiya qilingandan keyin o'sha nazorat boshida bo'lasiz. Uy sharoitida qilinadigan narsalarni o'rgatib o'tamiz etapma-etap. Ya'ni sizlarga xabar beringizda boshlab jarayonga qarab holatingizga qarab o'rgatib o'tamiz birma-bir. Tushunarli. Tushuntirib bera olasiz. Tushundim. Endi antibiotik men ichmayman. Birinchidan sizni tanimayman. Sizga antibiotik yozib beradigan bo'lsangiz ichmayman. Men bu mahsulotingizni olib ichib ko'rish mumkin, chunki bu adashmasam nima, to'g'rimi? Ana tabiiy narsalardan qilingan. Zarari yo'q buni. Sizga qanaqa tarkibda nimalar borligi? Shu, yetdiz. Yaxshi. Shu narsalar tarkibi. Bo'l. Tushunarli. Bo'l, nech pul? Oke, narxiga keladigan bo'lsa, har bitta toshkasi 52 ming so'mdan bo'ladi. Bir kurs ichingizga bir oylik davom etadi. Umumiy ichingizdan ichtirishingiz bepul dastlabki xizmatlarimiz bor. Bir oylik konsultatsiyaga ega bo'lasiz. Ya'ni bepul konsultatsiya bo'yicha yetib o'tganingizda kelishib sharoitda qilinadigan tabiiy yo'llarni hammasini etap-etap o'rgatib o'tamiz. Umumiy 312 ming so'm tushadi. Qanchaga? 312 ming so'm tushadi. Bitta upakovkada nechta bo'ladi shunda? 10 tami? 30 ta kapsula bo'ladi. Ha, 3 mahaldan ichaman, ha? 3 mahaldan ichasiz. Okay, qo'lingizga olib olsangiz, yana batafsil tushuncha berib o'tdim. 52 ming tabiiy giyohlardan tayyorlangan uchun ja arzonmi? Ja arzon emas, yaxshi narx, okay. 52 mingga o'rtacha ham bo'ladi. 52 mingga hozir mana telefon qilib libo bitta joyga mana bunaqa o'sha foydali narsalarni olaman desangiz 700 ming 800 ming turadi. Sizniki 52 ming jo g'alati emasmi? Yo'q, g'alati emas, o'ki yaxshi. Yaxshi. Shuning uchun borsa pulga kelgan, shuning uchun pulga kelgan. Tushunarli. Bo'ldi, unda men saytingizlar bormi, to'g'rimi? Albatta bor. O'sha nima deganida, medoti bitta o'ziga kirib o'rganib chiqsam bo'ladi, to'g'rimi? Bo'ldi, bo'ldi. Xohlasangiz, men sizni nomerda Telegram bo'lsa, men sizga hamma batafsil ma'lumotlarimiz bor. Yo, endi men ko'chadan izlaganim yaxshi, to'g'ri tushunasiz, chunki siz ham men ham bir-birimiz tanimaymiz. Hozir tashlab bergan ma'lumotlar qanchalik to'g'riligini men bilmayman. O'sha saytdan boshqadan ko'rib olganim yaxshi. Xafa bo'lmaysiz? Yo, mayli, bemalol. Agar xohishingizga qarab, final yurish xohlamasangiz, men o'zim tashlab beraman. Va endi odamni ishonch bo'lmasa murojaat qilmasangiz kerak. Ha, ishonchunda, ha, shu yashang. Ko'rgan narsa o'shanga qarab qo'ng'iroq qilganmiz, birodar. To'g'rimi? To'g'ri. Mana endi o'zingizlarga kelyapsizlar. Nima qildim men? Otini eslamaysiz, nomi ham jabr qiyin ekanda, talaffuz qilishga o'shanch. Ha, o'sha etish qiyin ekanda, keyin
ja ma'lumotlar kam ekanda, o'shuncha ozgina tushuntirdim. Endi bizda muammo bor. Sizlar yechim bersanglar xursand bo'lamiz-da. Rahmat. Xo'p, xo'p, bo'lmaydi. Salomat bo'ling, rahmat.